3% hozir mandan olib qoladi. За что man hozir mana 1 million so'm to'lamoqchiman, 30 000 so'm mandan olib qoladi? Nima uchun? Sabab nima bu narsalarni chiqarishga? Biz davlatni ishida ishlamaymiz, ko'chada tirikchiligimizni qilib yuradigan bo'lsak, shuni bilib qo'ying, sizni Olloh bizaga elboshi qilib saylab qo'yibdi, biz ham sizni saylaganmiz. Shu narsani bilingki, oddiy xalqingiz qiynalyapti. Просто biz 3 foizi davlatga emas, qaysidir korxonaga shundoq beraveramiz o'zidan o'zi. Bu yerda hozir maza qilayotgan Paynet bo'lyaptimi hozir shunda? Iltimos, shu narsalarni ko'rib chiqishinglarni xohlardim. Bilaman, ko'plab bunaqa narsalar, murojaatlar ko'p, hech kim mensimayapti bu gaplarni, lekin oddiy xalqni qarg'ishiga qolyapsizlar, shu narsani bilib qo'yinglar. 100 000 so'm to'layapman, 97 000 so'm olib qolyapti. Hozir man mana shu 97 000 so'mni заправка ga olib borib to'lashim kerak. Qani bu yerda adolat? Qani bu yerda hozir bir xalq uchun bir yordam qilingan narsa, xalq uchun bir maza qillaring, mana xalqim deydigan narsa qani bu yerda? Bir adolat ham yo'q, boshqasi ham yo'q. Faqat maza qilsa, kim maza qilyapti? Boy maza qilyapti, kambag'al kunini ko'rib yuribdi zo'rg'a, lekin boy boyib ketyapti. Xalq norozi sizlardan, shu narsani bilib qo'yinglar. Yaxshilikka olib kelmaydi bu narsa.